Ko'ngilni qilinglar to'q, bizdan arzoni yo'q. Bu bozor Farg'ona viloyati Qo'qon shahrida. Bu bozor O'zbekiston Respublikasi bo'yicha eng arzon bozor. Chunki оптом birinchi qo'l savdogarlar o'zlari bilan gaplashib savdo qilasizlar. Bular narxlar bilan tanishamiz hozir. Bularning materiali velvet, ichi начёс, narxi 65 ming, 60 dan 64 gacha размер. Mana bu brijalar 22 ming so'mdan 47 ming so'mgacha bor. Mana bu bolajonlar uchun pijama 18 ming so'mdan. Bu bozorda o'zim ham savdo qilaman. Obunachilarim biladi. Ishlar o'zimni ishlarim. Bular narxi 18 ming so'mdan aksiyada. Velvet qalin ishtonchalar 16 ming so'mdan ekan. Mana qizchalar uchun tepa pastlar 45 ming so'mdan. Bu двойка chalar 25 ming so'mdan. 45 ming so'mdan. Buchi? 20 ming so'mdan. Mana tong yorishgani yo'q hali. Bu yoqda yuklar sotilib bo'lgan. Mana do'kondagi yuklar. Hali tong yorishib ulgurgani yo'q. Bu ayollar uchun двойка lar 60 ming so'mdan. Hammaga yaxshi kayfiyat. Like, подписка bosishni esdan chiqarmanglar.